Assalomu alaykum sport muxlislari, sport ishqibozlari, sport olam kanalimizga xush kelibsizlar. Biz sizlarga sport olamida yangiliklarni tezkor ravishda yetkazishda davom etamiz. Professional boks o'z karyerasini davom ettirayotgan bokschimiz Bektemir Meliqo'ziyevning ehtimoliy raqibi ma'lum bo'ldi. Videoni boshlashimizdan oldin, agarda siz kanalimiz mehmoni bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, like, podpiska tugmachalarini bosib qo'ying. Xabaringiz bo'lganidek, Toshkentda 17-dekabr kuni yulduzli boks kechasi bo'lib o'tadi. Ushbu bo'lib o'tadigan boks kechasi Isroil Madriyev, Shahram G'iyosov, Bahodir Jalolov, Bektemir Meliqo'ziyev, Iqboljon Xoldorovlar jang qiladi. 17-dekabr kuni o'z jangini o'tkazadigan Bektemir Meliqo'ziyevning ehtimoliy raqibi ma'lum bo'ldi. U rossiyalik Sergey Ekimovga qarshi ringga ko'tariladi. Ma'lumot uchun aytib o'tamiz do'stlar, hamyurtimiz Bektemir Meliqo'ziyev professional boksda 8 marotaba jang o'tkazgan bo'lib, ularning 7tasida g'alaba qozongan va 1tasida mag'lubiyatga uchragan. Bektemir Meliqo'ziyevning ehtimoliy raqibi rossiyalik bokschi Sergey Ekimov professional boksda 21 marotaba jang o'tkazgan bo'lib, ularning 18tasida g'alaba qozongan va 3 marotaba mag'lub bo'lgan. Professional karyerasi davomida yutgan 18ta jangining 9 marotabasida muddatdan oldin yakunlagan. Biz ushbu bo'lib o'tadigan jangda hamyurtimiz Bektemir Meliqo'ziyevga va qolgan bokschilarimiz Shahram G'iyosov, Isroil Madriyev, Bahodir Jalolov, Iqboljon Xoldorovlarga zafar va omadlar tilab qolamiz. O'ylaymizki, ularning barchasi bo'lib o'tadigan jangida g'alaba qozonib, yurt bayrog'ini baland ko'taradi degan umiddamiz. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Videomizni dahshat like bilan baholab o'tishni unutmang. Agarda siz kanalimiz mehmoni bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, like, podpisatsiya tugmachalarini bosib qo'ying. Biz shu bilan videomizga yakun yasaymiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, bizni kuzatishda davom eting. Biz esa sizlar bilan xayrlashmaymiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz.